Dasturlarimiz orqali Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida soliq organi xodimlari sotuvchi ayollarning buyumlarini tortib olishga urinib kuch ishlatgani va ularni yerda sudragani haqida xabar bergan edik. Ijtimoiy tarmoqlarda ushbu holat bo'yicha ko'plab salbiy fikrlar bildirildi va shundan so'ng Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Kudbiyev o'z murojaatida noo'rin xizmat vazifasini bajargan barcha xodimlarga nisbatan tegishli jazo choralari ko'rilishini ma'lum qilgan edi. Jazo choralari ko'p kutilmadi va Davlat soliq qo'mitasi axborot xizmati tomonidan ayollarga kuch ishlatgan xodimlarga nisbatan qo'llanilgan jazo choralari xususida ma'lumot berildi. Videoda ko'tarilgan masalani o'rganish bo'yicha tezkor xizmat tekshiruvi o'tkazildi. Xizmat tekshiruvi natijasiga ko'ra o'sha Olmaliq shahridagi Olmaliq shahar Davlat soliq inspeksiyasining xodimlariga tegishli jazo choralari qo'llanildi. Xususan, voqeani o'sha videodagi voqealik sodir bo'lishiga bevosita aybdor bo'lgan Toshkent viloyati Davlat soliq boshqarmasi boshlig'i, Olmaliq shahar Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'iga nisbatan hayfsan intizomiy jazo chorasi qo'llanildi. Bundan tashqari, voqeaga bevosita aloqador bo'lgan 11 nafar soliq organi xodimi egallab turgan lavozimidan ozod etilib, barcha maxsus unvonlari bekor qilindi va bundan keyin davlat soliq xizmat organlari tizimida ishlamasligi belgilab qo'yildi. Xodimlar ishdan ketishi bilan birga sotuvchi ayollarni yerda sudrab, ularning buyumlarini tortib olganliklari uchun ham kechirim so'rashdi. Soliq organlari xodimlariga xos bo'lmagan ushbu noma'qul xatti-harakatlar uchun uzr so'raymiz. Xizmat vazifamni olib borayotgan vaqtimda qiziqqonlik qilganman. Bu uchun uzr so'rayman. Bizda aybimiz bor, uzr so'raymiz. Shuningdek, Davlat soliq qo'mitasi axborot xizmatining xabar berishicha, soliqchi ko'makchi tamoyili asosida shu paytga qadar noqonuniy faoliyat yuritgan ushbu ayollarga tegishli huquqiy yordam ko'rsatilib, faoliyatlari qonuniylashtirilgan. Ularga Olmaliq shahridagi savdo markazidan tegishli joy ajratib berilgan. Shuningdek, kredit olishda amaliy yordam ko'rsatilib, ulardan biriga tikuv mashinasi hadya etilgan. Mana shu mashinani menga sovg'a qilishdi. Ishlab chiqarishim rivojlanishiga ham yordam beramiz deyishdi. Bozorda bizga joy qilib berishdi. Har doimgi qonuniy. Endi yoqda buyoqda qochib savdo qilmaymiz. Bizi muammolarimizga yechim topib berishdi. Shu savdo sotiq qilish uchun bizga joy ajratib berishdi.